O'rmonlarning insoniyat hayotidagi ahamiyati beqiyos. O'rmonlar yog'och, oziq-ovqat, yonilg'i, tola, chorva mollari uchun ozuqa manbaidir. O'rmonlar sayyora iqlimini shakllantirishda katta rol o'ynab, kislorod bilan ta'minlaydi. Zararli moddalarni qayta ishlaydi. Suv resurslarini saqlaydi. O'simliklar va jonivorlar uchun yashash maskani bo'lib xizmat qiladi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ixtiyoridagi ma'lumotlarga ko'ra, o'rmonlar ayni chog'da sayyoramizdagi quruqlikning 30% yoki qariyb 4 milliard gektar joyni egallaydi. 1 milliard 600 million kishi yoki yer shari aholisining 25% uchun o'rmonlar yashash, ishlash, daromad olish manbaidir. Shu bois 2017 yilda Birlashgan Millatlar Tashkilotining o'rmonlar bo'yicha ta'sis etilgan forumi maxsus sessiyasi chog'ida tarixda ilk bora o'rmonlar bo'yicha 2017-2030 yillarga mo'ljallangan strategik reja qabul qilindi. Rejaning asosini tashkil etuvchi 6 ta global maqsad 2030 yilga borganda dunyoda o'rmonlar bilan qoplangan maydonlarni 120 million gektarga oshirishni ko'zda tutadi. Bunga dunyodagi har bir mamlakat o'z hissasini qo'shishi darkor. Mamlakatimizda ham o'rmonlarni asrab-avaylash bilan bog'liq masalaga alohida e'tibor qaratib kelinmoqda. Xususan, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021 yil yanvar oyidagi o'rmon xo'jaligi sohasida ilm-fanni rivojlantirish va ilmiy tadqiqot ishlarini rag'batlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ham bu yo'ldagi yana bir muhim qadamdir. Mazkur qaror O'zbekiston Respublikasida o'rmon xo'jaligi tizimini 2030 yilgacha rivojlantirish konsepsiyasini amalga oshirish, o'rmon xo'jaligida ilm-fan va ishlab chiqarish integratsiyasini ta'minlash, ilmiy tadqiqot ishlarini rag'batlantirish hamda xalqaro standartlar darajasida mos ilg'or xorijiy tajribaga ega bo'lgan kadrlarni tayyorlash tizimini takomillashtirishni ko'zda tutadi. Qashqadaryo viloyatiga qilgan ekspeditsiyamiz chog'ida Shahrisabz ixtisoslashtirilgan davlat o'rmon xo'jaligida bo'lib, bu yerda olib borilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishdik. Mazkur o'rmon xo'jaligi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qaroriga binoan tashkil etilgan bo'lib, 2018 yilning avgust oyida davlat ro'yxatidan o'tkazilgan va o'z faoliyatini boshlagan. Shahrisabz ixtisoslashgan davlat o'rmon xo'jaligini tog'li hududlarga zarafshon archa bilan qoplangan yer maydoni 8000 gektardan ziyodroq yerni tashkil qiladi. O'rmon xo'jaligimiz tashkil bo'lganiga mana 4-chi yil bo'lyapti. Buni oldin bu yerlar hammasi tashlab qo'yilgan joylar edi. Bunga hech kim e'tiborsiz edi. Ixtisoslashgan davlat o'rmon xo'jaligi tashkil etilgandan keyin bu archa kesishlar, bodomlarni kesish, tabiatga zarar keltirishlarni oldi olindi. Bu juda yaxshi. Bu ham tabiatga, ham inson omiliga, ekologiyani, havoni tozalashga juda katta yordam beradi. Mana shuning uchun bizda hozir mana shu tashkil qilingan o'rmon xo'jaligimiz juda yaxshi ishlarni olib boryapti. Yana o'rmonga o'rmon qo'shyapmiz. Tabiatni asrab, avaylab, kelajak avlodga yetkazish bu bizning hammamizning burchimiz. Chunki biz kelajakka nimani yetkazamiz? Kelajakka aytadiganimiz mana farzandlarimizga qoldiraganimiz mana shu tabiatimiz, mana shu ekologiyamiz, mana shu daraxtlarimiz kelajak avlod uchun biz ham mana shularni yetkazib beramiz. Xo'jalik asosan dorivoratlar bilan, dorivorlar yetishtirish bilan shug'ullanadi. Bizda mana shu hududimizda 300 dan oshiq dorivoratlar mavjud. Shuni bizlar 10 xil, 12 xil u dorivoratlarni yig'ib davlatga topshiramiz. Ulardan masalan dog'bo'y, dala choyi, namatak, ablapexa, chakanda deymiz. Zarafshon archasini shu yillar mana Germaniya Respublikasiga olyapti eksport bo'lib mahsuloti ham. 11 ta xodim ishlaydi, shu 11 ta xodimimiz hammasi bir tani 840 kilo bizga urug'
umumiy dorivor o'tlar topshirdik. 300 gektarga yaqin chakandazor ekdik. 70 gektar tol ekdik, 50 gektar terakzorlar qildik. 20 gektar namatak zor qildik. Bu degani endi namat 20 gektar namatak degani bu. Nasib bo'lsa 1-2 yildan keyin juda katta davlatga, farm sanoatiga bizga yaxshigina natijada namatak mevasini yetkazdirib beramiz. Tabiatga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Fidoyi odam o'rmonchi bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarorida o'rmon xo'jaligi sohasida kadrlarni tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish, xorijiy stajirovkalarni tizimli tashkil etish, innovatsion ishlanmalarni ishlab chiqishga keng joriy etishga alohida e'tibor qaratilgan. Shundan kelib chiqqan holda Shahrisabz ixtisoslashtirilgan davlat o'rmon xo'jaligida ham malakali mutaxassislarni jalb qilish, innovatsion usullardan foydalanishga harakat qilinyapti. Buni ko'chatlarni ekish jarayonida ham ko'rish mumkin. Mana hozir yana bitta qirlikka keldik. Bu joyda Shahrisabz o'rmon xo'jaligi xodimlari o'zlari mana ko'chatlar ekishyapti. Bu 1 yillik ko'chat bu. Hozir biz mana buni hozir tayyorini ekamiz, lekin tayyorlangan paketni o'zida shunday urug'i bilan ham ekilyapti. Urug'i bilan. Konteyner o'zida. Konteyner o'ziga ekilyapti, o'ziga mana shunday qilib ekasizlarman. Buni ekish texnologiyasiga, o'sha qonun qoidasiga rioya qilgan holatda ekiladi. Bugun biz hozir 1000 tup mana shunday chigin ko'chat olib kelganmiz. Mana shu 5 gektar joylarga yetadi, 520, 570 bo'ladi. 520, 5 gektar joyga yetadi. Mana bu tayyor ko'chat bu. O'zi 1 yillik novda mana bu. 1 yilga mana shuncha bo'ldi. Bu mana buni tayini kesamiz. Mana shoxchasini olamiz. Bu tayyor o'tolingan o'zi. Mana to'pirog'i, qumi hammasi joyiga ichiga. Buni olamizda mana chuqurga tiqamiz. 40 santimetrga 40 santimetr chuqur. Tayini mana shoxchasini kesganmiz. Mana buni qo'yamizda. To'pirog'ini tortgandan mana yoniga. Yonini ochamiz 40-50 santimetr. Buni nami o'zi baqa tashlaydi keyin. 1 metr, 2 metr nami o'zi. Lalmiday gap, shu yo'q. Lalmi nima shu o'zi tabiiy nima bilan olib ketaveradi bu. Bizlar buni kelajakka sug'orishga imkoniyatimiz yetishmaydi-ku. Bu narsani o'zini tabiiy suv yig'iladigan holat qilyapmiz. Yigitlar bilan arg'ida o'ynaylik-ku, mana buni oqqan suv bega yig'ilaveramiz tabiiy. Baqa 70 santimetrimiz bu yana bo'ladigan bo'lsa namlik birga yig'ilganlikdan 1.5 metrgacha singib boradi bu. Chunki mana shu mahalliy aholidan kelishgan holatda shu ishni qildik. Bular hammasi mana bobo tog'daki o'zimizni kilimimizga ozgin to'g'ri kelyapti. Jizzax tipsalarini ko'zincha ko'karmaguncha balandlik bermadi. Cho'l zonasiligi uchunmi? Bular hammasi bobo tog'daki yaxshi beryapti. Yomon emas. Mana 1 yillik nortlarimizni ko'ryapsiz. Mana bu 2 yili buni ekib ko'karib o'zini nima qilgandan keyin buni payvand qilamiz. Payvand olinadi bu. Eng yaxshi navlardan payvand qilinadi-da, keyin joyida bu ana hozir mana 6-6, 8-8 xemada pista ko'chatlarini Shahrisabz ixtisoslashtirilgan davlat o'rmon xo'jaligining Tanxazdaryo bo'limida achchiq uchastka 40 adir sarhatlarida mana ekib bir boshda mana ko'rib turganingizdek ish jarayoni bo'libdi. 6-6, 8-8 xemada ekilishining sababi pista daraxtimiz iqlimga 40 adir sarhatlarga qirg'oqchilikka chidamli birinchidan. Ikkinchidan o'zidan fitonsid modda ajratib chiqaradi. Agar qisqa masofada ekilsa, bir-birini bog'latib qo'yib, havo sirkulyatsiyasini yo'qotib, mevasiga, hosilga zarar keltirishi mumkin. Shuning uchun ham katta sxemada orasidan havo sirkulyatsiyasi o'tib turishi uchun 6-6, 8-8 sxemada ekiladi. Tomiri juda pastga tushib ketadi. O'zi 1 metr bo'lgan ko'chatni tomiri ildizi 2 metr, 3 metrgacha boradi. Ham bu o'sha turpoq eroziyasini oldini olishga mo'ljallangan daraxt hisoblanadi. Avgust oyida po'stloq bergan paytda kurtak payvand qilinadi va 8 yil, 9 yil uzoqda hosilga kirib, nishodasini ko'rsatadi. Hozirda mana biz yangi texnologiya, innovatsion texnologiyalar asosida pista ko'chatlarini lalmi shur yerlarga ekish oldi. Gidrogel degan preparatimiz bor. Har bitta ko'chatning ildizida o'sha 100 gram gidrogel degan parashogimizdan tashlaymiz va yog'ingarchilik paytida 100 gram parashogimiz o'ziga 10 litr
miqdorda litrda suvda o'zini saqlab qoladi va yozning saraton kunlariga ham o'sha pistamizning ildizi o'sha gidrogel yiqqan suvdan bug'latish jarayonida foydalanadi va bu 1 yil davomida 70-80% ekkan nixollarimizni va ko'chatlarimizni rivojlanib o'sishini, yashovchanligini o'ziga saqlab qolishiga xizmat qiladi. Prezident qarorida pistachilikni rivojlantirish, pistaning yangi va serhosil nav hamda shakllarini tanlash, rayonlashtirish, pistachilik bo'yicha o'rmonchilar, fermer va dehqon xo'jaliklari uchun seminar, trening va boshqa tadbirlar tashkil etish maqsadida O'rmon xo'jaligi ilmiy tadqiqot instituti huzurida davlat muassasasi shaklidagi pistachilik ilmiy tajriba stansiyasini tashkil etish ham belgilangan. Shahrisabz ixtisoslashtirilgan davlat o'rmon xo'jaligi pistachilikni rivojlantirish borasida katta imkoniyatlarga ega ekanligi bois, ayni chog'da bu yo'nalishda ham ish olib borilyapti. Bu yil mana shu yerda biz 100 gektardan ziyodroq pista ekdik. O'rmon rivojlantirish bo'yicha mana shu yerlarni biz yana ijrachilarga beryapmiz. Biz bundan 5 yil mobaynida hech qanaqa soliq olmaymiz. O'zlar qaraydi, undan keyin yetishtirgandan keyin soliqni to'lab bular yetishtirgan mahsulotni shartnomadan ortiqchasini ham o'zimiz olamiz. O'tgan yili bir 20 ta ijaraga bergandik 1 gektardan. Bu yil yana ko'payapti. Hozircha bir 35 ta ijaraga berdik. 1 gektardan 2 gektardan ko'p yillik ham beryapmiz hozir. Buni masalan 49 yilgacha. Ularni biznes rejasiga qaraymiz, keladi, biznes rejasini o'rganib chiqamiz. U pista, bodom, asosan dorivor o'simliklar bo'yicha ana shunga biznes reja asosida beramiz buni, shartnoma asosida. Ko'chatlarning ekilishi bu hali ishning boshlanishi. Pistachilik ham bog'bondan doimiy e'tibor va mas'uliyatni talab qiladi. Shundagina yaxshi natijaga erishish mumkin. Endi buni ishlash kerak, qarash kerak. Ishlov berish kerak. Buni ekkandan shu turishga tashab ketgan hech foydasi yo'q. Buni qilish kerak. 70 gektar joyga ekilgan. Mana pastlarga yana ekishyapti. Xudo xolasa hamma yo'q bir ko'mkikkana bo'lib o'sib mana yangi aytgandek zomin tog'larida ko'p joylarga ana pista zor, bodom zor, o'rik zorlar bo'layotibdi-ku mana shunday adir joylarga. Buni chiroyli qilib mehnat qilish kerakda faqat. Mana shu nevaralarimga nima qilib 2 gektar yer oldim. O'sha yerga mana bodom ko'chatlarini ekdik. Pista ko'chatlarini. Xudo xolasa qaraymiz mana 5-6 yilda qarov bo'lgandan keyin hamma yoqni bir bekitib, bir chiroyli qilib olsak Xudo xolasa 5-6 yilga hosilga kirib qoladi. Ham tabiat bir chiroyli, ham undan foydalaniladi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021-yilning fevral oyidagi Davlat o'rmon fondi uchastkalarini ijaraga berish tartibi to'g'risidagi nizomga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qarorida o'rmon fondining foydalanilmayotgan yerlari jismoniy va yuridik shaxslarga investitsiya shartnomasi yoki davlat xususiy sheriklik asosida 3 yildan kam bo'lmagan va 49 yildan oshmaydigan muddatga ijaraga berilishi mumkin. Yildan boshlab ijaraga ko'proq e'tibor boshlandi. Biz xo'jalik yangi bo'lganligi uchun 2019-yilda ijara shakllantirishda hali to'laqonli boshlamagan edik. 20-yilda biz 24 nafar fuqaro bilan ijara shartnomalarini imzolab, shundan 20-tasi 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarni tashkil etadi. Biz u yoshlarga o'rmon xo'jaligini mutaxassislari va o'sha yetishtirilgan ko'chatlardan yetkazib berib, joyida ekishlarda birgalikda hamkorlikda ishlab yaratdik. 993 sonli ijara to'g'risidagi qarorda eng kam shaqning 20 baravari miqdoridagi 1 gektarga narx belgilangan bo'lsa, biz o'shani hududlar kesimida yerda tafovuti, likviditligi degan narsalar bor, o'shalarni hisobga olib qo'mita hay'atimizga takliflar berdik. Chunki qishloq aholisini mehnatga band yoki shaharga nisbatan kamroq, ularda o'sha daromad sohasida ham shaharga nisbatan qishloq joylarda oz bo'lsa-da farq bo'ladi. O'zlar o'shani hisobga olib biz qishloq joylari uchun o'sha belgilangan narxlarni qo'mita hay'atimizga umumiy yig'ilish qarorlarimizni taqdim etib, yo'q 4 million 460 ming so'm emas, 2.5 million so'm yoki 2 million 600 ming so'm qilib iltimosnomalar bayonnoma orqali kiritdikda, bularni xalq uchun, o'sha aholi uchun maqbul narxlarni tanlab olganmiz.
2020 yildagiga nisbatan 2021 yilda xo'jaligimizga 280 gektar maydonda mana shunda ijaraga berish bo'yicha o'zimizni oldimizga maqsad qo'yganmiz. Shundan 20 gektarini yana 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarga berishdi. 1 gektardan qilib bo'lib berishni rejalashtirib olganmiz o'zimizga. Xudo xolasa yoshlarimiz aktiv, o'tgan yili shu 20 ta yosh ishladi. Shulardan 60-70% yoshlar o'zi ko'chatlarni ekib yoki ekib ulgurmaganlari kuzda o'zlari olib kelib o'sha kimdir o'sha pistani urug'ini olib kelib ekkan bo'lsa, qaysidir yoshlar o'zimizdan kelib, konteyner usulida yetishtirayotgan pistalarimizni ko'rib ketib, o'sha yerdan olib ketib, biz amaliy yordam qilib o'sha yerlarga ekishga amaliy yordam ko'rsatdik. Mutaxassislarimiz doim o'sha yoshlarga ajratilayotgan yer masalasida o'zlarini ilmlari yoki yordamlari jihatdan to'liqonli yordam berib kelmoqdalar. Bodom daraxti. Mana bodom daraxti. Bu 1 yillik ha bu. 1 yillik. Yo, 2 yillik bu. 2 yillik. Mamalari qanaqadir kech rivojlanyapti chunki bu yerga yovvoyi bodomlardan ham ekkanmizda. Aha. Men buni qanaqadir kech rivojlanish kechroq. Teskay bo'ldi. Bu urug'larni o'zimizda hali. Mana, mana. Qashqadaryo viloyatining Maymunoq tumanidan olib ekkanlarimiz qani tezroq rivojlanyapti. Bular yovvoyi bodomlar sal kechroq rivojlanyapti. Mana urug'ga ham bog'liqda, to'g'rimi? Endi shuni tanlab olamiz nasib bo'lsa. Mana shu 40 endi qancha gektar mana shu joy? Hozir birga 1 gektar ijaraga berganmiz. 1 gektar, aha. Mana narki bitgan buvaga berdik, yana. Hammaga mehnatga ishlaydigan odamlarga beryapmiz, to'g'risi. Hozir buvaniki 49 yillik bitim bilan berildi. Aha. Mana bu yog'i ham to'la. Ko'klam bo'ladi-da, hamisha yashna yotadi. Ertaga bo'lsa hamma xalqqa yetadi, bozor azon bo'ladi. Pistalariga. 2 gektar joy qiyin emasmi? Yo'q, demak keladi-da, yana bir o'zi. Biz boshliq bo'lamiz-da. Maslahatlashdik, arzda tashladik. 2 gektar yer beraman dedi. Shu biz ham mana shunday ko'kat tarab ana gidlarning ximari mana shu amakinga o'xshab qilamiz dedik. Beramiz sizga ham 2 gektar dedi. Mana shu tog'am hozir 3 yil bo'ldi, 1 yillik giddan yemadi, mana 2 yillik, 3 yillik, 1 yillik odamlari ko'kardi o'zi, chiroyli bo'lib ko'kardi. Jiyaningiz sizga qarab mana qiziqib mana bitta kishi bo'lsa ham mana yoningizga kirishib boshlabdi-da. O'zi keldi-da bu o'zi. Qiziqib. Nima qilyapsizlar? Mana qurtamiz endi. Kirsamiz ya. Ko'p bo'lib olsa qanaqa hamma joy gullaydi. Aha. Dallal mila. Albatta, yaxshi natijaga o'z-o'zidan erishilmaydi. Buning uchun yaxshi bilim, ilmiy asos, tajriba va mehnatga muhabbat zarur. Bo'lsa hamma narsa bo'lar ekan. Mana shu yerlar bir zamonga bizga kelgan vaqtimizga mana shu to'klab bo'lish vaqtiga shiqillagan shunday qum toshida bittalab terib, o'rdan chiqqan toshga og'il qillik, tayini ko'tardik, undan chiqqan toshga mana uyni ko'tardik. Asa bo'lsa mana to'kla mana 3 yildan sharqi yaxshi hosil beryapti, mana shu to'klar toshlarni terib. Porisollik, dorisollik, o'tini o'ddek, parvarish bilan mana shu voyaga yetkazdi. Endi huzurini ko'ryapmiz. Hissamizni qo'shishga harakat qilyapmiz. Ha, qarri bo'lsak ham sog'lommiz. Aha. Mana men ham 62 ga kirganman. Shu balalarni nimasi hayoti shirin bo'lsin, yaxshi yesin, issin. Davlatga bizga ham hissamizni qo'shaylik. Sotsak ham davlatga hissamiz bo'ldi. Aha, albatta. Shuni qilyapmiz. Hademay, mana 3 yil 4 yil ichiga gurkirib qoladi. Mana bellar shunday jarligida. Ana shularni tekislab qul bilan, mana balalarim bilan mehnat qildik, alma ekdik, alvali ekdik. Mana bellar yantoq zor, tikon zor edi. Toshlarni terib alma ekdik. Mana bultidan shaqa ish qilib hosili bor. Thank you.
o'rmon xo'jaligi sohasida ilm-fanni rivojlantirish va ilmiy tadqiqot ishlarini rag'batlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorda o'rmonlarning davlat hisobini va monitoringini yuritish, ularning axborot resurs fondini yaratish, o'rmonchilik sohasidagi nufuzli xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlik kabi jihatlar ham o'z ifodasini topgan. Shaxsan biz ixtisoslashtirilgan davlat o'rmon xo'jaligi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 471 sonli qarori bilan tashkil etilgan bo'lib, xo'jaligimiz 2018 yilning 1-avgustdan davlat ro'yxatidan o'tkazildi va faoliyatini boshladi. Birinchi o'sha 2018 yilda chakanda ekish bo'yicha boshlanishlar boshladik. O'rmonimiz uchun ajratilgan 18672 gektar yer maydonini maqbul maydonlardan jumladan Tanxozdaryo bo'yidan 250 gektar maydonda chakandozorlar qatorlab ekishlar amalga oshirildi. 2019 yildan boshlab to'lig'incha faoliyatimiz yo'lga tushib, o'rmon xo'jaligimizda ishchilar, xizmatchilar, mutaxassislar uchun ish o'rinlari ajratildi, byudjetdan moliyalashtirildi va xo'jaligimiz ish faoliyatini to'laqonli boshlab oldi. 2019 yilda xo'jaligimiz 100 gektar maydonda o'rmon ekish ishlarini amalga oshirdi. O'sha yili ko'chat nihol yetishtirish bo'yicha 4 gektar maydonda ishlarni boshlab, shundan 2 gektar maydonda niholxona, 4 gektar maydonda tarbiya bo'limlarini tashkil etdik va boshlang'ich ko'chat va nihol yetishtirish bilan bog'liq bo'lgan o'rmonchilik sohamizdagi asosiy vazifalarimizdan birini ham boshlab olganmiz. 2020 yilga kelib xo'jaligimizda 121 gektar maydonda yangitdan o'rmon barpo qilishlar amalga oshirilib, jumladan 100 gektar maydonda pista ko'chatlari va urug'laridan 10 gektar maydonda bodom ko'chatlaridan 10 gektar maydonda qatorlab ekish yo'li bilan kerak plantatsiyalari 2 gektar maydonda pavloniya ko'chatlaridan plantatsiyalar barpo etildi. Xo'jaligimizda bugungi kunga kelib 14 turdagi dorivor o'simliklarni tayyorlash, yetishtirish va ekish ishlari amalga oshirib kelmoqda. Hozircha biz yarim tayyor xomashyo sifatida tayyorlab kelyapmiz. Qadoqlash hali yo'lga qo'yilgani yo'q, kelgusida rejalarimiz bor. Chunki yangi tashkil etilgan xo'jalik hali bizda katta massada uni xomashyoni yetishtirish bo'yicha to'laqonli malakaga ega emasmiz. Yangi xo'jalik, mutaxassislarimiz ham yangi. Ishni boshlab olganmiz. Natijalar yo'q emas. Hukumatimiz topshirig'i bilan berilgan shafran o'simligini hozir respublikamizda buni eshitmagan fuqarolarimiz bo'lmasa ham kerak, hamma joyda eshitilib kelyapti. Shu jumladan bizning xo'jaligimizda ham 1 gektar 70 sotik maydonda shafran ekilib, tajriba qilinib, hozir yaxshi natijalarga erishdik. Bu yildan hosilni ham oldik. 540 gram atrofidagi o'sha gulchangchilarni tep yig'ishtirib oldik. Bugungi kunda hozir ularni sotish yuzasidan kelayotgan muzokaralar bo'lyapti shartnomachilar bilan. Hali bir to'xtamga kelganimiz yo'q, lekin o'rtacha hisobda bir 2 dollardan o'sha mahsulotimizni gramini shartnoma qilgan taqdirimizda ham 150 million so'm xo'jalik o'sha bitta sohani o'zidan daromad topishga erishadi. Biz o'sha narsalarni o'ylab ko'rib, hozir xo'jaligimizda o'sha shafran plantatsiyasimizni yonidan yana 1 gektar maydonni hozir ekish uchun tayyorlab qo'ydik. Buni ham o'zini urug'lik materialini o'zimizdan chiqaramiz. O'sha ekkan birinchi olib kelgan urug'lik materialimiz hozir yuzaga chiqib gullarini berib boshladi. U tagida tuganak piyoz tugadi. O'sha tuganak piyozlaridan yonidan yana gektarga qo'shib borib ko'paytirib ketaveramiz. Ko'zlangan maqsadlarimiz bor. Tajriba paydo bo'ldi. Bu ham hammasi mana shu yerda ishlayotgan Shahrisabz tumanining aholisini mehnatlari, zahmatlari. İşte mana shu xo'jaligimizda bir kishi hammasi bir-birini hurmat qilib ishlashi. Ko'rib turgan mana bu ko'chatxonalaringiz ham hammasi mehnat, zahmat, mehr natijasida paydo bo'lgan ko'chatxona hisoblanadi. Ko'chatxonamizda 43 xil turdagi ko'chat va butalar turlari bor. Endi asosiy bizda mana bu ko'rinib turgan ularingizda o'sha noyob bo'layotganlardan mana bu moviy kiparis, botqoq sarvisini moviy shakli. Keyin undan keyin mana shu shaxsabizni obodonlashtirishda o'zimizda Amir Temur xiyobonida ishlatilgan, foydalanilgan 14-15 xil atrofidagi daraxt turlarini mahalliylashtirish maqsadida shu yerga lola, katalpa, kashtan, Amerika qayrog'ochi va shu kabi 14-15 xil turdagi chetdan olib kelinayotgan ko'chat turlarini mahalliylashtirishga erishdik.
Hozirgi kunda o'sha boshlagan paytimizda bir qarich yoki bir 30-40 santimetr bo'lgan ko'chatlarimiz bugungi kunda 1.5-2.5 metrgacha bo'lib, bemalol shahrimizni ko'klam zararlashtirish uchun respublikamizni barcha joylariga shartnoma asosida yetkazib berishimiz mumkin. Muammolar yo'q emas. O'rmon xo'jaligiga ajratilgan 18672 gektar yer maydonini biz 3 yil davomida hanuzgacha to'lig'incha olish imkoniyatlariga ega ham bo'lgan emasmiz. Ba'zi joylarda o'rmon fondi yerini ustidan boshqa bir xo'jalik shakllari ham paydo bo'lib kelyapti. Bu narsalarni biz bugungi kunda o'sha monitoringlar jarayonida tegishli mutaxassis tashkilotlar bilan biriktirib, imkoniyat darajasida yechimini topib kelish uchun ham harakat qilib kelmoqdamiz. Xo'jaligimizni tashkil etilgandan keyin yangi xo'jalik nimalargadir muhtojligi bo'ladi. Xuddi shunday bizni xo'jaligimizda ham yangi tashkil etilgan paytda ishni tashkillashtirishimiz uchun moddiy texnik bazamizda hali hech narsa yo'q edi. Shunday bir paytda Global ekologik jamg'armaning fondning yordamlari to'g'ri keldi. Biz o'sha ular bilan qo'shma bayonnoma imzoladikda tumanimiz hokimining yordamlari bilan qaror chiqarildi va 3 milliardga yaqin bo'lgan moddiy texnik baza shakllantirish yuzasidan loyiha tashkil qildik o'rmon xo'jaligida. Bugungi kunda mana shu loyiha orqali xo'jaligimizga bitta traktor to'liq jihozlari bilan, agregatlari bilan olib berildi. O'sha loyiha tomonidan bundan tashqari 10 gektar maydonda o'rab, maydonlarda yaylovlarni degradatsiyadan chiqarish, bundan tashqari ko'chatxonalar tashkil etish va dorivor plantatsiyalar tashkil qilish uchun o'sha maydonlarni hozir o'rab olib, ishlarni boshlab yuborganmiz. Bundan tashqari ularni bizlarga berayotgan yana bir boshqa bir ko'maklari ilmiy jihatdan yondashuvlar deb yordami tegib kelyapti. O'rmonlarni tog'li hududlarda foydalanishni samaradorligini oshirish yuzasidan bugungi kunda hozir bizlarga kichik meteostansiyani taqdim etishyapti. Yaqinda uni o'rmon xo'jaligimizga o'rnatamiz. Buning asosiy maqsadimiz bugungi kundagi ob-havoni oylik, kunlik yoki yillik natijalarini sarhisob qilib borish, buni bazasini yaratib olish, 2020-yilda qanaqa ob-havo, qanaqa sharoitlarda yil davomida, fasllar davomida kuzatgan bo'lsak, 21-yilda qanaqa bo'ladi. Bu o'z-o'zidan kelgusida o'rmonchilik yo'nalishimizdagi qaysi turdagi daraxtlardan, qaysi ko'chatlardan yoki qaysi bir dorivor o'simliklarni yetishtirishda bizga ilmiy ko'mak bo'ladi mana shu masalalarda. Kelgusida o'rmon xo'jaligimizda qaysi hududda qanaqa narsa eka olamiz, qaysi hududda qanaqa ko'chat yetishtira olamiz yoki o'rmon barpo qilib olishimizga o'sha gidrometeorologik stansiyaning oz bo'lsa-da hissasi bo'ladi. Shahrisabz ixtisoslashtirilgan davlat o'rmon xo'jaligi bir necha yil muqaddam tashkil etilgan bo'lsa-da, ma'lum bir natijalarga erishdi. Biroq bugungi davr mazkur xo'jalikdan ham o'z faoliyatini muttasil takomillashtirish, zamon bilan hamnafas bo'lishni talab etadi. Shundagina erishilgan natijalarni yanada yaxshilash, yangi marralarni zabt etish mumkin.